Uyali aloqa. 4-chi avlod 4G. Mana hozir 5-chi avlod 5G. Keng polosali texnologiyalar. Mana bular haqida juda ko'p gapiryapmiz. Uyali aloqani tarixi, yaratilishi, buni asosidagi texnologiyalar, qurilmalar haqida qisqacha gapirib o'tamiz. Uyali aloqaning asosiy tamoyili bu bir xil chastotalarni bir necha marta hududni uzoqlashtirilgan holda takrorlash. Uyali aloqani tarixi haqida gapiradigan bo'lsak, umuman bu g'oya harakatdagi simsiz aloqani yaratish g'oyasi 1948-yilda mashhur Alexander Bell laboratoriyasi ishchilari Douglas Ring va Ray Young degan injenerlar tomonidan ilgari surilgan. 1973-yilda 3-aprel kunida uyali aloqani otasi deb nomlanadigan inson Martin Cooper birinchi uyali aloqa qo'ng'irog'ini amalga oshirgan. Aloqani tashkil qilish jarayonini qisqacha gapiradigan bo'lsak, mana misol uchun shu qo'limizdagi abonent uskunasidan shu gapirgan signalimiz raqamlar ketma-ketligiga aylangandan keyin ovoz kodlash, undan keyin kanal kodlash va undan keyin mana shu analog shaklga aylanib, bizga eng yaqin, signal eng kuchli bo'lgan bazaviy stansiya bilan bog'lanamiz. Bazaviy stansiya bizga taalluqli identifikatsion ma'lumotlarimizdan oladi. Qo'ng'iroq turi, ovoz ma'lumot uzatishmi, video qo'ng'iroq aloqasimi, shunga qarab abonentimizdan axtarib top beradi. U bilan aloqani tashkil qilib, orada kanal yaratib beradi. Undan keyin kanalning kengligini ta'minlab beradi. Ana undan keyin bizga ajratilgan kanal yordamida bu ma'lumotimizni jo'natamiz. Shunday qilib mana jarayonimiz amalga oshiriladi. Bir narsani juda ham muhim deb aytib o'tgan bo'lardim. Bu hamki shu mobil aloqasi, mobil telefonimiz bizni asosiy hayotimizni alishtirib qo'yish kerak emas. Va inson o'sha uyg'unlikka, barkamollikka harakat qilganda bu rivojlanish bir tomonlama bo'lib qolish kerak emas. Ya'ni men aytmoqchimanki, mobil telefonga bog'liq bo'lib qolish kerak emas.